siremaski ko'pchilik vatandoshlarimiz Amerikaga ketish niyatlari borligini yashirishmaydi. Buni har yili o'tkaziladigan Green Card lotereyasiga O'zbekistondan qatnashuvchilar soni bilan ham izohlasa bo'ladi. Xo'sh, nima uchun aynan Amerika Qo'shma Shtatlariga ketishni istashadi? Maqsad o'qishmi, ishlab pul topishmi yoki u yerga immigratsiya qilishmi? Eng asosiysi, nima uchun Amerika vizasini qo'lga kiritish bu qadar mushkul? Ushbu savollarga javobni O'zbekistonning Amerika Qo'shma Shtatlaridagi favqulodda va muxtor elchisi Javlon Vahobov Amerika ovozi telejurnalining asli O'zbekistonlik bo'lgan jurnalisti Navbahor Imomova bilan bo'lib o'tgan suhbatda ochiqladi. Aksariyat hollarda o'zbekistonliklar Amerikaga viza ola olmaydi, bu fakt. Buni bilamiz. Konsullik buning uchun uzundan uzoq dalillar va asoslar keltiradi. Lekin bu tomondan O'zbekistonga aksariyat hollarda amerikaliklar viza oladi. To'g'rimi? Ya'ni bu bir-biriga bog'liq tizim emas, to'g'rimi? Yo, umuman. Umuman. Ya'ni sizdan ugina bizdan bugina degan qabilda ish qilinmaydi bu yerda. Yo, menimcha agar unaqa parallellarni o'tkazadigan bo'lsak, sal noto'g'ri bo'ladi nazarimda. Endi mana fursatdan foydalanib, shu bu yerda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizga ham yoki Amerika Qo'shma Shtatlariga o'sha kelish niyatida bo'lgan yurtdoshlarimizga ham shuni alohida bir o'zim shuni ta'kidlab o'tmoqchi edim. Ko'plar haqiqatan ham ranjidida, nimaga mana bir yil kirdim, ikki yil kirdim, nimaga menga shu elchixona, konsullik bo'lim Toshkentda har safar shu e'tirozini bildirib, vizani bermaydi. Lekin shu to'lanadigan to'lovini, bosh to'lovini olib qoladi. Shunaqa. Deb aytishadi. Buni adolatsizlik deb hisoblashadi. Adolatsizlik deb aytishadi, lekin bu tizim xuddi shu miqdorda biz ham, demak, bu yerda vizalarni berayotganda shu miqdorda biz ham to'lovni olamiz. Ya'ni to'lov asosiy shart. Bu albatta. Hali tekin darajada bo'lishiga menimcha sal erta, chunki bu ochig'i aytsak, ular ham, ularning konsullik bo'limlari ham bu yerdagi bizning konsullik bo'limlarimizning ham faoliyatini moliyalashtiruvchi bir asosiy. Ya'ni byudjet shunga bog'liq. Byudjet, shuning uchun bunga e'tiroz bildirish sal o'nizroq deb bilaman. Endi sababi, men bu masalani o'sha kelganimdan beri ko'p bora, demak, bu yerdagi hamkasblar bilan birgalikda uchrashib, o'sha Toshkentda faoliyat ko'rsatayotgan konsullik bo'limi rahbari bilan muloqot bo'lganida ham bu muloqot haligacha davom etib keladi, lekin xulosa shundaki, vizalarni vizalarga demak bo'lgan so'rovnomalarni bekor qilinishi, rad etilishining asosiy sababi o'zimizda. Chunki xabaringiz bor, mana 20 yildan ortiq O'zbekistonda yashab kelasiz. Bu yerga xorijiy fuqaro kirib kelgandan keyin migratsiya qonunchiligini albatta rioya qilib, o'shanga o'sha yerda ko'rsatilgan talablarga asosan yashashi va vaqtida chiqib ketishi ham kerak. Afsuski, fuqarolarimiz orasida Amerika Qo'shma Shtatlariga aytaylik, o'sha turizm yoki biznes bilan kelib, bu yerda keyin qolib ketib, o'sha noqonuniy migrant maqomiga ega bo'lib yashab kelayotgan o'zbeklarimiz bor. Endi shu sabab va shu sababli hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarini o'sha xavfsizlik, ichki xavfsizlik vazirligi bergan bizga axborotiga agar tayanib aytadigan bo'lsam, o'rtacha demak, migratsiya qonunlarini buzayotgan davlatlarni AQSh hududida migratsiya qonunlarini buzayotgan xorijiy davlat fuqarolarini o'rtacha balli, o'rtacha reytingi qizil chizig'i deymiz-a, 2%dan ko'p bo'lishi kerak emas ekanda. Shunaqa. Hozirgi bizani fuqarolarimiz orasida bu foiz 8%ga chiqib ketgan. Shunaqa. O'shaning uchun bu masalani ko'targanda vizalarni yengillashtiraylik. Buni o'zaro qilaylik. Biz sizlarga vizani bekor qilamiz, sizlar ham bizaga vizani qiymatini ham kamaytiringlar, berishni ham ko'p berish sonini ham ko'paytiringlar deganimizda eng katta muammo shu. Va undan tashqari ham sir emas, mana oxirgi yillar kuzatib boryapmiz, shu Meksika orqali bir qator vatandoshlarimiz ham Amerika Qo'shma Shtatlari hududiga kirib kelish maqsadida noqonuniy yo'llar bilan bu harakatlarni amalga oshirishyapti va natijada chegarada
Amerika Qo'shma Shtatlarining chegara xizmatlari tomonidan qo'lga olinib, tutilgan panjara ortida hozir. Bu ham biz uchun bir anu salbiy holat. Minus juda katta. Salbiy holat, chunki bu ham o'sha aytamiz-ku, odam savdosi yoki noqonuniy chegara noqonuniy buzish kabi shu me'yorlarni biz boryapmiz-da. Natijada bundan shu O'zbekistonda yashab kelayotgan va u yerdan bu yoqqa kelish niyati bo'lgan fuqarolarimiz aziyat chekyapti. Shuncha ayb o'zimizda deganim sababi ham shunday iborat. Agar shu xorijiy davlatlarda qabul qilingan qonun va me'yorlarga amal qilib faoliyat ko'rsatib, vaqtida kirib, vaqtida chiqib ketib yursak, shu 8% ni qachonki tushirsak, o'shanda menga ham, meni ham ishim ancha yengillashtirilardi. Mana bu masalalarni kundalang qo'yib hal qilishga harakat qilardim.